2026-yilning 1-yanvar holatiga ko'ra, respublikamizda 52 ming nafar shaxslar ushbu infeksiya bilan yashab kelishmoqda. Ularning 45 foizini ayollar, qolganini erkaklar ulushi tashkil etadi. Kasalliklarning juda katta foizi migrantlar hissasiga to'g'ri keladi. Ammo bugungi kunda ehtiyoj oshib borayotgan kosmetologik xizmatlar ham OITSlar soni ko'payishiga sabab bo'lyapti. Bu borada esa biror statistik raqamlar shakllantirilmagan. Biz masalan, hech kim, Gulmira opa, OITS kasalligidan himoyalanmagan. Ayollarimiz, mana hozir boya siz bilan gaplashganimizda ham aytdik, kosmetologlarimizga juda yam ko'p borishyaptida hozir. Nafaqat ayollar, erkaklar ham boryaptida. Masalan, kosmetologiya sohasi O'zbekistonda rivojlanib ketdida. Aynan kosmetologiya sohasi bo'yicha yuqayotganlar bir qanchada, lekin bu narsalar yopiq tarzda qolib ketyaptida, nimagadir oshkora qilinmayapti bu. Va keyin bizni chetdan kelayotgan migrantlarimiz, aynan Rossiyadan, Turkiyadan kelayotgan migrantlarimiz aynan kelayotgan. Bu statistikani aytish noto'g'ri manimcha. Bu degani, bu juda katta ko'rsatkich. Bu aynan Rossiyadan, Rossiyani o'zida, masalan, juda katta OITSga chalingan bemorlar borda. Bizani migrantlarimiz Rossiyaga borib, Turkiyaga borib, bilmagan holda OITS kasalligini yuqtirib kelib, bu yerda oilasi bilan kelib aloqada bo'lgandan keyin oilasiga ham yuqtiryapti-ku, masalan. Qarindoshlaridan, ba'zi birlarini даже ota onasi bilmas ekan OITSga chalinganini, bilasizmi? Qanaqasiga bu ota onaga aytmaslik kerak? Ota onam bilsa, mani uydan haydab yuboradi deyishadi. Bola uylanishi kerak, Rossiyadan kelyapti. Ota onasi ZAGSdan oldin davlatimiz tomonidan, bilasiz, aynan OITSga qon topshiriladi. Borib, kelin kuyov qon topshiryapti, OITS kasalligi kelib chiqyapti boladan. To'y buzilyaptimi bu orada? Hamma narsasi berilgan, to'y kuni belgilangan, mehmonlarga taklifnomalar tarqatilgan. Ota ona uni eshitib, farzandini haydab yuboryapti uydan, bitta o'g'lini. U bola nima qilyapti bundan keyin? Boryaptida, o'zini o'zi o'ldirmoqchi bo'lyapti, aynan molxonasiga kirib o'zini osmoqchi bo'lyapti. Ota onasi qutqarib olyapti, lekin shuncha endi, lekin baribir uydan chiqarib yuborishyapti. Oxiri nima bo'ldi o'sha bola, bilasizmi? O'sha oxiri shu bola Rossiyaga ketishga majbur bo'ldi. Aynan 70 yoshlik otaxon kelyaptilar, o'tiribmiz, tumanga borgan, bu bir chekka tuman bu ham. U kishini ayollari, otaxonni ayollari 62 yoshdalar. Rossiyani Kaliningrad degan shahriga borib, o'sha yerda ishlaganlar. U yerda kim bilandir tanishib qolganlarmi, jinsiy aloqada bo'lganlarda, o'sha yerda kasallik yuqtirib kelyaptilar. Yuqtirib kelib, bila turib yuqtirib kelib, turmush o'rtoqlari bilan qo'shilyaptilar. 70 yoshlik, nabiralari bor ayol. O'sha odam shunchalik, bilasizmi, mani dedi, man uyga qaytmayman, agar qo'llaringizdan kelsa, ijtimoiy himoyaga aytsalaringiz, mani qariyalar uyiga jo'natib yuborishsin, man ko'tarib yurolmayman bu narsani, dedi.